Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan Shahzodbek, Biogoms biznes bilan shug'ullanamiz. Bugun 2022-yilning 19-fevral sanasida Navoiylik do'stimiz kelishgan edi. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana Biogoms Rometan kanalini kuzatib borishda davom etinglar. Mana bugun keldik Shahzod akamiz o'rniga 5 kvadrat chuvalchang o'rlik. Biz endi bularni qo'yib ishga qo'yamiz endi. Nasib. Bu jo'ramiz o'ziga bir 400 kvadrat chuvalchang bor. Yetishmaydi. Katta tegmaydi. Tegmaydi. Katta ob'yem chiqaramiz deydi bu bachcha. Katta ob'yem chiqarib, xudo xolasa eksportga chiqamiz deydi-ku Biogomsga. Nasib. Nasib esa 1-2 oydan ichida bu ishdan bo'ladi. Nasib. Ilohim ishingiz barakasini bersin jo'ra. Mana yuklari, Kaliforniya chuvalchanglari mana. Nasib esa Navoiy viloyatiga ketadi. Yana 5 kvadrat Ha, oyning oxiriga. Oyning oxiriga. 28 shu birlarga qarab kelamiz. Aytganimizdek 10.000 kvadrat joyni taxlab, tayyorlab sozlayaptilar. Uni ham video qilamiz hali kanalimizda. Nasib etsa boramiz uni alohida 1 gektar joy ko'ramiz. Kimga Kaliforniya chuvalchangidan kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga murojaat qilaverasizlar. Sizlar bilan Shahzodbek bo'lib, Biogoms biznes bilan shug'ullanamiz. Buxoro viloyati Romitan tumanidan.